Pepsi, zavqqa chanqoq bo'l. Nigoraning bankida pul hosil beradi. Sherzodning bankida xalqaro mukofotlar bor. Sardor akaning bankidan millionlar foydalanadi. Bankingizni xohlaganingizdek boshqaring. Nigoraning, Sherzodning, Sardorning, sizning TBC Bank. Nescafe kapuchinoni tatib ko'ring. Yoqimli mayin ko'pikli. Qahva shunday mazaliki, darhol baham ko'rishni istaysiz. Nescafe kapuchino. Kayfiyat ulashing. Burningiz bitib qolibdi. Ha. Dorixonadan Efkazalin Aqua'ni olib sinab ko'ring. Efkazalin Aqua, tumovsiz yashang. Mustahkam sog'lik, baxtli bolalik, kichkintoyingiz uchun Mazzalak bolalar qorishmasining dunyosini kashf eting. Mazzalak bilan mazza. Nazar, yana shamolladingmi? Men Nazar emas, Nazaferonman. O'rvining oldini olish va davolash uchun xavfsiz vosita. Nazaferon, men super qahramonman. Bolajonlar va kichkintoylarimizga Nazaferon tomchi vositasi. Nazaferon spreyi esa biz uchun. Nazaferon, o'zingizni va yaqinlaringizni himoya qiling. Assalomu alaykum. Bu Alisher, sizning elektrichingiz. Keling, Paymida elektr energiyasi uchun navbatlar va ortiqcha yugur-yugurlarsiz to'lashni ko'rsataman. Buning uchun xizmatlar to'lov bo'limiga, kommunal xizmatlarga o'tamiz. Elektr energiyasi uchun to'lovni tanlab, kerakli ma'lumotlar, shaxsiy hisob va pul miqdorini kiritamiz. Tayyor. Paymida tushunarli. Nega antral deysizmi? Yog'li ovqat, yomon ekologiya va suv. Jigar birinchi bo'lib zarbani oladi. Antral jigar uchun, siz uchun va yaqinlaringiz uchun. Qisqa yo'lni ko'rsatib ber. Kechirasiz. Topa olmayapman. Hech kim sizni uch tomonlama ta'sirga ega ACC dorisidek yaxshi tushunmaydi. Yumushlaringiz bilan band bo'ling. Yo'talni esa ACCga qo'yib bering. Yangi Clea uchtasi bittada. Yangi parvarish darajasi. O'zini to'liq parvarishlashning bitta yechimi. Qazg'oqsiz soch, toza teri, tana ham. Faol erkaklar uchun maxsus yaratilgan. Yangi Clea uchtasi bittada. 3 hissa parvarish, 3 hissa samara. Anzibelning bitta tabletkasi tomoq og'rig'ini yengillashtiradi. Fanta. Pufakchalardan zavq oling. Yoqimli mazasi rohat baxsh etsin. Fanta betakror ta'mni tatib ko'ring. Qani, ketdik. Qolipni buzing. Har yuvishda hojatxonaning gigiyenik tozaligi va musaffoligini ta'minlaydi. Mehmonlar istalgan vaqtda kelishlari mumkin. Bref Power Active'ni sinab ko'ring. Tezlikni yoqtirasizmi? Eng tezkor bo'lishni istaysizmi? Tanlang. Ucell, O'zbekistondagi eng tezkor mobil internet. Ucell sim kartasini test drive'ga oling va o'zingiz ishonch hosil qiling. Hoziroq bepul sinab ko'ring. Ucell shunchaki hamisha tezkor. Wow, tezligini qarang. Chinni oshxona to'plamini oldik. Rasm chizishga planshet ham oldik. 3 qavatli qo'g'irchoq ko'chasi bor. Erkatoyga velosiped ham. TBC Bank bilan xohlaganimizni oldik. 15% gacha chegirmali kredit olib. Nestle Decoration mayinlikning o'zgacha timsoli. Senga oson emas. Hamma sening yutuqlaringni ko'radi, ammo ular ortidagi qiyinchiliklar faqat senga va yaqinlaringga ayon. Og'riq bahona emas. Farzandlar kelajagi uchun to'xtama, yutuqqa intil. Keyber. Bel og'rimasdan pul topadiganlar uchun. Butun homiladorlik davrida men Elevit Prenatal qabul qilaman, chunki u oddiy folik kislota emas. Elevit farzandim sog'lom tug'ilishi uchun. Bayer. Uzr berolmayman. Xotinim tayyorlagan. O'z timimni o'zim yeyman. Ich qotishi, qorin og'rig'i, spazm va dam bo'lishi. Qabziyatdan qiynalyapsizmi? Qabziyat. Hojatga borolmayapman. Bikolaksni sinab ko'ring. Bikolaks ichingizni yumshatadi va hojatga borishga yordam beradi. Bitta tabletka Pikolaks tunda qabul qilib, tongda yengillashasiz. Pikolaks qattiq muammoning yumshoq yechimi. Azamatning banki kechasi ham aloqada. Sizning bankingizcha? Azizlar, siz AFTVni tomosha qilyapsiz. Bu yerda hozir Top Chat Plus o'zining kulminatsiyasi, ya'ni birinchi o'ringa qarab yaqinlashib kelmoqda. Xorij estradasining qaynoq o'ntaligi Top Chart Plus seshanba soat 17:00 da FTVda. Istersen dağlar yerinden oynar oynar sabırsız.